Assalomu alaykum akalar, obunachilar tinchmisizlar? Sardor Bekov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Joy video rolikda ko'rishib turibmiz 22-fevral 2000. Tekshirib ko'rib, bemalol oldi orqasini ko'rishaversin, ha? Ustasi bilan. Qancha so'rayapmiz akajon? 50 kami bor. Akalar. Qolmoch, ketmasangiz charchamasdan, ko'rmaysiz. Nexia burda ishqi bozori, 2 og'iz. Turlar. Hammaga omad. Nima bo'lsa sotyapmiz, mana 5 60dan o'tib ketadi-ya. Bermadingiz 5600 ga. Nomer berib qo'ying, qiziq qilib ko'rsang. Video tugashdan bir nima deb qo'ying, qurib ketmang. Nima deymiz? Qanday? Sardorbek o'z. Sardorbek o'zi qilsa-ni muhrosimiz. Qamosha qilamiz. Nimaga kommentariy yozib turasizmi? Hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari, sizga avtobus xizmatini taklif qilamiz. Arzon qulay narxlarda. Xo'p, musofirdiga Rossiyaga ketaman deb yurgan akalarimiz uchun arzon avtobus va musofirda yurgan aka-ukalarimiz uchun qaytish uchun ajoyib avtobus xizmati. Xo'p, yuradigan yo'nalishlarimizni aytib o'tsak, Qarshi, Samarqand, Buxoro, Navoiydan Rossiyaning Moskva, Ufa, Kazan, Sankt-Peterburg shaharlariga haftada 3 kun avtobusda qo'yilgan. Ishonchli avtobus arzon narxda. Furqat akamizga telefon qilaversa, WhatsApp, Telegram, Imo hammasi ishlab turibdi shu nomerlarga, ekranda nomerlar turadi. Shu Furqat akamizga telefon qilib, Sardorbek o'z kanalidan ko'rgandek, narxlarni kelishtiringlar desanglar, skidkalar bor, chiroyligina qilib skidka qilib beradi. Xullas, Qarshi, Samarqand, Buxoro, Navoiydan Rossiyaning Moskva, Sankt-Peterburg, Ufa, Kazan shaharlariga haftada 3 kun reyslar qo'yilgan. Telefon qilinglar, ekranda nomerlar, do'stlaringizga podelistiya qilib qo'yishni unutmanglar, reklama. Qisqagina reklama, foydali reklama bo'ldi. Assalomu alaykum akalar, obunachilar tinchmisizlar? Sardorbek o'z YouTube kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Joy video rolikda ko'rishib turibmiz 22-fevral 2023 yil do'stlar, Chiroqchidamiz. Chiroqchi mashina bozoridan qo'ldan kelgancha syomkalarni boshlab, hamma o'sha narxlardan qiziqqanlar uchun ko'rsatib, siz uchun xizmatda davom etaveramiz. Xo'p, haftaning chorshanba kuni bugun ajoyib bozor bo'lmoqda. Birinchi qism siz so'ragan, har doimgidek siz kutgan Nexia bir qatoridan qo'ldan kelgancha tushirib ko'rsatib o'tamiz. Endi qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Poddeshkani gumillatib turinglar, layklarni bosib. Xullas, boshlaymiz Chiroqchi mashina bozori. Birinchi qism bu Nexia 1. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yili past, baland, xullas aralash qilib ko'rsatib o'tiramiz. Necha yildagi aka yilni buni? 1999 qora bufer qizil Nexia 1 deb ko'rishlaringiz mumkin. Balonlarda ishi yo'q. Motor qada o'yli qanday aka jon? Motor bo'lgan. Remont bo'ldi motori. Moyi ishlar bunaqalari yo'q deyman. Qayerdagi mashina? Toshkent. O'zi shu yerdanmi? O'zim Yakkabog'dan. Yakkabog'dan. Dokumentlar joyida bo'ladi, muammosiz. Shu yerda mashinasi. Xo'p, radiatorlar yangi turibdi. Xo'p, motor bo'lgan. Gidravlikasi bor, bez konditsioner bular. Metanimiz nechtalik? 90. 90 talik metani bor. Ko'ringlar-chi. Nexia 1 ni xaridorlari, ishqibozlari. Qiziqqanlar ko'rib, savdolashaverasizlar. Bu yerdan to'liq yana ko'rsatib o'tamiz. Bagajda pulitda hammasi. Pultlari bor ekan mashinani. Hop. Legendarni mashin kerakmi? Legendarni mashin kerak. Hop. Meta. Yutubga bo'lyapti, yutubga. Qiziqqanlar. Bo'ldi, bo'ldi. Buni kraska qanday, foil detal qanaqa deymiz? Polni, suyak. Tekshirib ko'rib, bemalol oldi orqasini ko'rishaversin, ha? Ustasi bilan. Qancha so'rayapmiz akajon? 50 kami bor. Bermaganingiz, ko'rgani qanaqa bo'ldi, sotmaganingiz? Uydan tanish bilish qo'ni qo'shni chiqqan joyi? Yo'q, ha? Kami bor, kelishtirib beriladi. Variant ajdani naqdiga. Dokumentlari joyida bo'ladi. Telefon raqamingizni berib qo'ying. Nomeringiz 99. 99lik 936 2008. 2008. Charchamang akajon, bozoringiz bersin. Buringlar, Nexia 1 kelishtirib beriladi. Biz davom etaveramiz. Kimdan ekan Nexia 1? Ko'rsatsak bo'ladimi? Yo'q, aka. Narxini bilib qo'yaylik, narxini. 70 million, 70. Qo'ysangiz qo'ying aka. Bu 2008 oxiri 1.5 Luxa konditsioner gidravlika turibdi. Metan bor. Bor, bor. Kraska qanday akalar buni? Chiqamiz. YouTube ga chiqamiz, xudo xolasi. Ulmas. Bu joyda bor udar. Yo, ulmas. Udar yo'q. Mayda chuyda kraska bor deymiz. Suyagi butun tekshirib bemalol ko'rishaversin. Akalar ko'ringlar.
1.5 ta chiqibozlari 1.5 donus motor turibdi. Bu eng so'nggi chiqqan partiyada. Konsener gidravlika turibdi 2008 eng oxiri. Sardorbek o'zi qudrat. Sardorbek mashinada qo'ying bu. Mana mana tushib ketdi. Turash tumani o'lmas boy bo'ladi. A boyla. Nima mashina olib chiqdim? Sherda 20 tami. Boyla, boyla sherda egangi o'zi. Buni narxi qancha ekan? Qaysin? 70 million deyapti. 70 million kami bor. Bermagan joyingiz qanaqa bo'ldi? Sotmagan bo'ldi. Yo'q, birinchi bozor bu. Yo'q aka. Qayerdagi mashina hozir? Toshkentda. O'zi sherdan ha? Salonni ko'rsatib qo'yaylikchi. Nexia 1 deb chiqib o'zlari. Adno sedanlarda. Xo'p, marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Nexia 1 marhamat, 70 million kami bordi deyilmoqda. Bu faqat nalichmi yo variant kelishamizmi? Yo'q, variant berasizmi? Naqdiga faqatgina. Telefon raqam berib qo'yinglar iloji bo'lsa. Yo'q ekan. Ha, aytavering ha, o'tmaylik. 90lik. 90lik? 313. 90 313 87 78. Bozorlarni bersin, charchamanglar. Nexia 1 so'raganlar, marhamat, 70 dan kami bor. Suyak bütün tekşirip bemalı kururasa numerini top uydu eken bizim. Biz devam edip kursuzluk kutu uğramız. Kim nana bu Nexia 1? Bana. Kuru tey buladı mı? Koy ortaya buladı mı? Kuru tey buladı mı Nivan? 2006 sons. Lux konsener gidravlika. Miten ne işteli gerekeceğim? İşteli. Kraskası. Kraskas topdingiz. Qayerdagi mashina? Chiroqni o'zini mashinasi. Bermagan narxingiz qanaqa bo'ldi akajon? 6.5 mingga yo'q. 7 ming kami bor. 6.5 dan tepasi 7 dan past bitadi. Salomlik. Marhamat. Ko'raveringlar Nexia 1 so'raganlar uchun. Endi ruxsat berganlardan qo'ldan kelgancha bir qator ko'rsatib surib o'tmoqdamiz. Oynaları Zinaga Chexon zor taqilgan polikni bo'lgan ekan. 180 2000 km probeg ko'rsatmoqda. Metanchasi bor. Mashina oldi orqasi bemalol tekshirib ko'raverasizlar. Sosteynasi juda ham yaxshi, narxini ham eshitdik, qimmat 7000 dan kami bor. Kamchilik xarajat yo'q aka, motor, hadovoy umuman ha. Oldi orqa taraflar butun turibdi, bemalol tekshirib ko'rib olishaversin. Chiqqan joy bo'lgani yo'q, hali to'xtagan narx qanchadir chiqib. Yo'q. Variant beramiz, bu nal faqat naqdmi? Nalichida. Qaysi biri? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. 2000. Nömeriniz verib qo'ying akajon iloji bo'lsa. 99. 99lik 354. 354 9675. 9675. Charchamang akajon, o'zingiz bersin. Xo'p, qiziqqanlar marhamat ko'rib savdolashaverasizlar, biz nomerini olib qo'ydik. Ko'ramiz hozir. Tugasin shu qism tugataylik. Nexia 1 kimdan ekan? Kimdan ekan Nexia 1 akalar? Kurutsa bo'ladimi? 2005 sonus. Gidravlika konsener turibdi. Metan bor. Marhamat, qora uferlisini so'ragan akalar. Qarolich, kechir sekin charchamasdan. Zo'r bo'lsiz. Nexia 1 ishqi bozori 2 oz. Kirlar. Hammaga omad. Nima bo'lsa sotyamiz, olyamiz. Olish kerak. Narxlar balandki, juda 7 ming, 8 ming bo'lyapti. Mana, ya tushyapti o'zlar sizga. Tashadimi pastga qara? Qancha tashladi? Bizlar yurimmi shu Nexia 1lardan syomka qilib, ko'rsataylik obunachilarga. Kelaveringlar, bozorga chiqsalar o'zi. Sog' bo'ling aka, charchamang. Sog' bo'linglar. Rahmat e'tiboringiz. Xo'p. Ko'rasizlar, mana buni davom etayotgandik. 2005.
Qorib fermasidan. Motor xadovi qanday aka jon? Motor xadovi hammasi bo'lgan. Kamchiligi, xarajatlari yo'q ha uni. Noyish odatlari yo'q. Bemal o'g'li ko'rib o'tirasizlar. Nexia 1. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tiramiz. Xo'p, shipkalarga e'tibor qilasizlar. Zinaga chexol, rezin, poliklar. 444 000 km probegda. Moshina qayerdagi akajon? Chiroqchiniki. Chiroqchini o'zining mashinasi. Trassa qanday? Trassasi bitta kirillasida, boshqa yerda yo'q. Orqala butun tekshirib, bemalol ko'rsatib turibdi bu. Qissasi ko'rsatib bemalol. Trassa qanday? Foizda necha foizda deymiz? Bitta kirillasida bor, boshqa yerda yo'q. 10 ta. Kirlo. Boshqa yerda tapotga o'tib unaqa bo'lmaydi. Almashgan yeri yo'q boshqa yerda. Tekshirsin, ko'rsin xullas, qancha narxiga? 6000. 6000. 66, 67 shu atrofda. Ko'rgani qancha bo'ldi aka? Bermagan. 3600 ga berma. 5655 60 dan o'tib ketadi-ya? Bermadingiz 5600 ga. Nomer berib qo'ying, qiziq qilib ko'rsin. 91lik. 91lik. 470. 470. 6626. 6626. Bu variant iloji yo'q, naqta faqat. Variantdan bir oy. Gaplashamiz. Qancha vaqt? Bir oy, bir oyga. Bir oy pullarni yig'uncha ajdanaqa beramiz. Xullas ko'rsin, ma'qul kelsa iloji bor. Charchamang akajon, o'zingiz bersin. Qiziq qilib ko'ringlar, Nexia 1 xaridorlari. Variant bir oygacha pullarni yig'uncha ajdanasi bilan. Deyilmoqdi. Nomerni olib qo'ydik. Davom etib ko'raveramiz. Kimdan olgan akalar Nexia 1? Ko'rsatib beradimi akajon? Ha? Nechchi keyin qo'yib yuborsa bo'ladimi? 2006. 2006 Sonus metanchasi bor. Ko'ringlarchi. Marhamat. Navbatdagi Nexia 1. Xo'p, charmxo 4 ta pachka taqilgan. Xo'p. Motor qadoylar qanday akalar? Moyish ishlari, xarajat yo'q. Gidravlika bor, 5 konteyner bular. 2006 yil. Qayerdagi akalar mashina? Chiroqchini o'zini mashina. Tirikchilik, dehqonchilik? Tirikchilik. Xo'p, dokumentlar joyida bo'ladi, ha? Dokumentlari. Joyida bo'ladi. Marhamat. Chexol, rezin, polik. Olti kurik probeg. Ko'ryapsizlarmi, Nexia 1 qanday baquvvat mashina? Olti kurik probegda turibdi mashina. Traskas qanday ekan buni? Traska 3-ta joyidami bitmadi. Suyak unaqa detal yo'q alishgan. Tekshirib ko'rib bemalolar. Qanchaga narxi? 63. 65 kami bor. Berilmagan ko'rgan bo'ldimi bu narx? 65 ga bo'lsa sotiladi. 65 oxirimi? 70 deb turibsiz. Qancha so'rab turibsiz? 70. O'z tarafdan chiqqan joy bo'ldimi? Narxida. 63 ga bermadi. 63 ga sotilmadi. 2 qolyapti o'zi 65 oxiri ya taqilgani. Naqta faqat. Ha. Naqta ya. Dokumentlar joyida bo'ladi. Telefon raqamingizni berib qo'ying. Variant ham bo'ladi. Variant gaplashamizmi? Telefon raqamingizni berib qo'ying. 91 lik. 91 lik. 211. 211. 29. Aha. 67. 29 67. Charchamang, bozoringiz bo'lsin. Ko'ringlar, variant ham gaplashamiz. Nalichi bo'lsa nalichda, bo'lmasa variant gaplashaverasiz. Xullas ko'ringlar, ma'qul kelsa nomerini olib qo'ydik. Qo'yaveramiz 50chiga. Nechchiga akajon buni yili? 99. Metan. Traska qanday? Polnimi? Suyak qanaqa? Udar oldorqa. Oldorqa ochoringchi xafotda. Sonus motor, gidravlika, 5 konteyner, metani bor. Motor holat qanday? Moyishi, bagajni ochoringlar akajon.
Qancha akajonning narxi? 42 kami bor. Bermagan narxingiz bo'ldimi? Yo'q, yo'q, hali bo'lgan. Uydanmi, tanish bilish, xona qo'shni degan joydan so'raganlar. Chiqqan joy bo'lmadi hech. 40dan pasi narxiga gaplashaveramiz. Kelishsa bo'ladi, xullas kelishsa sotiladi. Variant beramiz, ya'ni faqat nalichmi? Nalichchiga. Faqat narxiga. Telefon raqam berib qo'ying. 810 10 69. 810 10 69 nechilik? 91lik. 91lik 810 10 69. 10 69. Charchamay akajon, o'zingiz bersin. Buni kimdan ekan mashina? Marhamat, nomerini olib qo'ydik, qiziq qala savdolashdik. Buning ikkisi bir kimdan ekan akalar? Bizdanmi akajon? Egasi yo'qmi ekan buni? 99 40 million so'ralyapti. Sons gidravlika beskanda propant gazi bor ekan. Egasi bo'lmagan ekan buni. Sizmi akajon buning egasi? 99 40 million kami bor. Egasi yo'q xullas. Nechiga agra Nexia bir deylar? Qo'yorsa bo'ladimi? Kurusu bo'ladimi? Narxim bilib qo'yinglar, telefon raqam bermang. Xo'p, 99 yili, metani bor, gidravlika konteyner, salonim luksa. Motor qada o'yla qanday aka? Motor qada o'yla zo'r. Xo'p, bu bozor qancha qildi? Nima deb turibsiz? Narxni bilaylik bir. Ne telefon raqami shart emas, narxni ham bilaylik. Narxni har kimdagi. Qancha so'rash, so'rashdimi hech? Yo'q. Siz qancha deb turibsiz? 55. 55 million. 50 dan pas berasizmi narxiga? Bitadi-ya. Qayerdagi ekan mashina? Ko'kdalani mashinasiz. O'zingiz dehqonchilik bo'lsa kerak mashina o'zingizda. Kraska qanday bunda? Kraskasi yo'q. Tozami kraskasi? Chaqa chiqqan mayda. Mayda chiqdi. Endi oldi orqasini olib butun bo'lsa bo'ldi. Charchamang akajon, bozorni bersin, sog' bo'ling. Xullas, qiziqqanlar uchun qo'ldan kelgancha birinchi qismni yakunlab qo'yamiz. Nexia bir qatoridan. Assalomu alaykum. Charchamasmi aka? Nechun charchamasdan? Zo'r rahmat. Obunachilardan xudo xohlasa. Bu Nexia bir qismini tugatyapmiz. Video tugashdan bir nima deb qo'ying, qo'rqib ketmang. Nima deymiz? Qanday kana? Sardorbek o'z. Sardorbek o'zi pasiyani muhofaza emas. Tomosha qilamiz. Nimaga kommentariy yozib turasizmi? Yozib turaman. O'qiymizmi? Ha, albatta, albatta o'qiymiz. Hamma yozadi o'z fikr, hammani fikrini inobatga olgan holda qo'ldan kelgancha chiqarib yuramiz va bugun Nima mashina sotdik? Qancha ketdi? 32. 32 yil pasroq edimi? Yil pasroq. Ha. Kraskasi bor edi. Shunday. Narxlar lekin tozalari juda baland 7000 deyotdi-ku, balandlashib ketgan. Endi, xudo xolos, hozir boshlaymiz. Xullas, xizmatdamiz, sarchamang, e'tiborlisiz, rahmat, sog' bo'ling. Charchamang, omon bo'ling. Rahmat. Nexia ishlab chiqaring, rais, zirim ko'ramiz. Bo'l, chiqaramiz bugun aka, o'ylamang. Xo'p. Hammaga omad qo'llab turgan, hammaga rahmat. Mana shu mashina bozorida ko'rib turgan paytda quruq o'tib ketmanglar endi. Bir nima deb qo'yinglar. Xo'p. Rahmat hammaga. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Biz davom etaveramiz boshqa videolarda.